ikki jamoa tarkibi bilan yana bir bor sizlarni tanishtirib o'taman. Mehmonlarimiz Termiz shahrining Surxon jamoasi bugun maydonda ko'k rangli libosda harakat qilishadi. 1-chi raqamda darvozabon Artyom, 13-chi raqamda darvozabon Asxon Isoqov, 11-chi Shohnazar Norbekov, Shohjahon Sultonmurodov hamda 66-chi raqam 2-chi Abdulasxon Abdurashidov hamda 49-chi raqamda Zakariya Beglarashvili joy olgan. Jamoa Marlin!